Bolla maşinanın ovozini qaraylı. Hamma so'ragan edi, gelik kabzorini qachon olasiz, qachon olasiz deb mana. Men sizlarga aytdim, oddiy gelik kabzorini olmaymiz. D63, lekin Bravo 800 qilingan bolla, 800 ot kuchi abzorini qilamiz endi. Bolla, mana bu gelik qaraylı. Hozir test drive'ga chiqishdan oldim, bir ro sizlarga ko'rsatmoqchiman, bu mashinani tushuntirib o'tmoqchiman. G800 Bravo. Mana buni qaraylar, oldilari polni Bravo qilingan, radiator panjaralari, logolari pastlarda ham karbon fiberlar ishlatilgan, mana bunaqa led nimalar chiroyli. Brabus logo endi mashinaning hamma joyida bor-da. Endi sanasi hozir sanoqqa yeta olmaymiz mana bu otlarda. Kapotini endi mana bunaqa karbon fiberligini vaqtincha gapirmasak ham bo'laveradi. Keyin bu mashina boshqa Brabuslardan farqi yana ham pasaytirilgan mashina. Ya'ni yanada sportivniroq qilinganmi bilmayman. Keyin buni inglizchada wide body deydi, ya'ni yanada shirokiroq qilingan mashina, mana bunaqa qanotlarini chekka chiqarib shirokiroq qilinishgan mashina. Karbon fiber, bakovlar, yonlari polni karbon fiber. Mana bunaqa joylari, bitur bo'lsa 800. Endi mashinaning rangi mana bunaqa grey, ichini Tiffany deydi. İçini bir ro qisqa ko'rsataman. Mana buni qaranglar, salonni rangini. Hozir esa moda bo'lgan, vaqti hamma shu rangni xohlagan bor-ku. Endi hozir yonlarini sekin ko'rsataylik. Bolalar, mashinaning diskalarini qaranglar-da. Forged alloy diski deydi buni. Mana bunaqa Brabus o'zida qilishadi bularni. Mana bu yozuvlari ham bor, mana 24 razmerli. I kalotkani kattaligini ko'ryapsizlarmi? Kalotkalari polni Brabus. Endi vidini qaranglar-da, вообще необычный bor. Mana ko'rishingiz mumkin, orqani kalotkalari kichkinaroq ekan. Oldinikini kattaligini qaranglar bo'ldi. Endi rangiga вообще gap bo'lishi mumkin emas. I shunda eshigini ochganingizda mana bu paroglar tushadi. I aynan Brabusda mana bunaqa led chiroqchalari bo'ladi. Hop, eshigini yopib qo'yamiz. Diskalari ham вообще необычный qilingan-da o'zi ham bor. Mamotlari ham karbon fiberlar qilingan. Endi mana buni qaranglar-da. Spoileri bor. Qanaqasiga gelik spoiler bo'lishi mumkin? Mana bu yerdagi faralarni yoqsuv bor, вообще vohima bo'lib ketadi. Bolalar, salonni bitta obzor qilamiz. Birinchi orqasini ko'rsatmoqchiman sizlarga. I mana bu gelikki ajoyib ovozi bor-ku, hech qaysi mashinada yo'q-da bu. Mana bu ochilishi, yopilishi bor-ku. Bitta ochamiz. Salonni qaranglar, chiroyliligini. Вообще необычный bor-ku. I zvyozdniy nebasi bor buni, hozir ko'rsataman yoqib. Endi kojalar bor-ku, вообще необычный kojalar ishlatilgan. Tiffany degan rangdan qilingan. Poliklarni qaranglar. Tozaligini qaranglar buni bor-ku. Brabus yozuvlari. I даже orqadagi sedinalarni apogrev bor ekan, sitsa bo'lar ekan. Mana bunaqa karbonli ruchkalari, ashi dahshat bor-ku. I hattoki mana bularni ham Brabus qilingan qaranglar. Ashi gap bo'lishi mumkin emas. Tomponli alkantara. Endi orqasidan bitta baho beringlar mashinaga. Vaqti agressiv bor orqasi ham. Mana buni qaranglar, balon turilgan joylari, mana karbon qilingan Brabus yozuvlari, вообще необычный. Mana bu tepasida spoilerni qaranglar bo'ldi. Bu ham Brabus logolari bilan. I biz qatdamiz Seven Luxury edi. Eng jinni mashinalar shu yerda o'z Dubayda bor. 800 yozuvlari. Mashina shirokiyligini ko'ryapsizlarmi orqadan bor-ku, вообще необычный qilingan. Endi bitta bagajini ham ko'rsatib qo'yay. Bismillah. Voy. Mana buni qaranglar, chiroyliligini. Hatto shotlarga ham karbonli ishlatib, mana bunaqa kojali alkantara materiallarini qaranglar. Odam mazza qilib yuboradi shu bor-ku. Endi oldini salonni obzor qilamiz. Voy, ovozini qaranglar buni. Qani bismillah. Paroglari tushdi.
Çırılçaları yoğun ben bottu. Hatta ki şu tigim. Brabus logolar orulgen. Brabus. Tormızı da, gazı da. Brabus. Endi hamma yo'q. Iloji boricha Brabus ishlatishganda. Lekin Brabus mana bu rulidagi Mercedes logoni o'rniga Brabus qo'ya olmas ekan. Bunga ruxsat yo'q ekan bo'ldi. Ajoyib. Hamma yo'q Brabus bo'lib yotibdi-da. Bitta ruliga ruxsat yo'q. Ya'ni Mercedes bu yerda mana logom turadi degan ekan-da. Mana bu salonni qaranglar. Hozir yozning nevalarini yoqamiz. Bitta eshiklarini abzor qilib yuboringlar. Ruchkalari, mana bu sidinani o'ynatadigan hamma knopkalari shu yerda. Mercedes'de bilasizlar, eshigida bo'ladi. Mana loklari ham Brabus, carbon fiber. Endi akustikalar vabshe jinnilari. Qani bismillah. Vay, rulni qaranglar deb bo'ldi. Bitta shu turishiga bitta ovozni eshitib bitta o't oldirib. Voy joningdan. Endi qaranglar-da. Hop. Mana bu yerda ko'rsatyapti mana. Bu xilimning sistemalari ham hali unaqa balaniga qo'yilmagan. Biz nima qilamiz? Mana mana bu yerda kelib turib, eli mana bu yerdan ham qilsa bo'ladi mana. Mana bu knopkani bossangiz, o'sha bu xilimning sistemalari yana agressivlashyapti-da. Mana ishlayapsizlar. İman bu da bana komfortta durdu bunu. Hop. Ye, nereye otoman gibi buramızda yazıyor. Sport. Sport plus. Ovozun uzgarışın işte asılam. Vay, ovozlar idna. Yengil bitti gaz bir aramızda valla. Vuy. Hoz test drive'e çıkkamızda var mı bu maşını? Şunaka ukiradı, şunaka ukiradı hozir. Sal oddiyroqga olib qo'yaveringlar, ja to'palon qovardi bori. Voy, ovozini qaranglar buni, yopilishini. Shunisi bilan juda ham mashhur, bilasizlar. Kelikki, mana bu eshiklarning ovozi qaysi mashinada yopashdi. Endi tepasidagi mana bu zvyozdniy nebasini ko'ramiz. Mana bunaqa pultimiz bor qo'limizda, touch. iPhone bo'lib yotibdi bori. Qani 10 knopkasini bossanglar, yondi mana o'sha. Vay, mana buni qaranglar. Вообще yo. Mana bu yerda sekin mana qilib ranglarni o'zgartirsa bo'lar ekan. Nima deyapti? Endi hop. Bizga oq rang kerak. Mana shu eng yabichni rang bo'ladi. Hozir flash yoqib qo'yganimga ajoyib ko'rinmayapti o'zi. Qorong'ida bor-u shunaqa ko'rinadi bu dam oladi demiyi. Hop. Endi Mercedes saloniga o'tamiz. Sekin. Mana bu yerda polni multimediyani boshqarsa bo'ladi. Keyin polni touch, mana bu yerlari touch multimedia knopkalari. Hop. IWC. Pastda hamma Mercedesda bor-bor, hamcha asosan geliklarda bo'lsa kerak bu. Soati bor. Mambotlar polni karbon fiber qilingan. Mambotni modlarni o'zgartirsa bo'ladi. Bolalar, nima deb o'ylaysizlar? Mercedes-Benz da eng omadli mashinasi qaysi mashina deb o'ylaysizlar? Menimcha Gelik. Ya'ni o'sha 77-yilda chiqish boshlagan Gelik, hozirgacha pastki kuzovi o'zgarmaydi. Ya'ni nimadirlarni o'zgartirishadi, lekin o'sha kuzovda kelaveradi. Haligacha juda ham fanati ko'p bu mashinani. Ya'ni masalan, men bu mashinani aynan ko'p haydaganman, uzoq yo'llarga umuman maslahat bermayman, lekin shahar ichiga haydab yurgani bor-u, vabshe zo'r. Uncha-muncha Lamborghini'lardan ham zo'r bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki juda ham qulay yurishlar, ya'ni agressiv, ajoyib ovozlari bor, ya'ni birorta joyga borsanglar uyaltirib qo'ymaydi bu mashina sizlarni. Ya'ni pluslari juda ham ko'p. Lekin komfortda sal nimaroq, ana yosh kattaroq akalarga to'g'risi maslahat bermagan bo'lardim bu mashinani. Sal to'kib qo'yadi odamni. Ayniqsa sportlarga qo'yib haydasanglar, vabshe silkitib tashlaydi mashina. Salonni qisqa ko'ramiz, tomosha qilamiz salonni. Mana
Вообще не обычный мамнака кожа шлатлинген. Ишиларда карбон. Мен буны сиге вообще қойил қоламан деп барам. Мерс оша биринчи чыккандан бери мен шу билмейман бу қолда оша олидиганмы ё просто стил қилиб туриб қилишадимми буни. Карбон файбер шотида ҳам. Алкантара, теппалар пон алкантара. Секин лукни очиб қойса бўлади. Луки ҳам кичкинагина. Ҳаттоки мен бу ерда ҳам mana akustikalari bor ekan. Voy bu, mana bularni qaranglar. Chiroqlari. Mashina bor-u, vashi chotki. To'g'risi o'zim gelik fanatiman. Lekin menga Mercedesmi, BMWmi desa, ya'ni vobshe o'ylanmasdan BMW deydigan odamman, lekin BMWni ko'tamas bunaqa mashina qilish to'g'risi bor-u. Gelik taqangi mashina qilish BMW'ga emas. Ya'ni nima qilsa ham bunaqa mashina qila olmaydi. Men bu yerda mana men bu quloqlari bor-ku, skor o'zgartiradiganlari, pedallari. Bulari Brabusda kattaroq bo'ladi. Ya'ni oddiy geliknikidan ko'ra kattaroq bo'ladi. Bolalar bu ajoyib G800, ya'ni 800 ot kuchiga ega bo'lgan gelikki test drive'dan oldim men sizlarga qanaqasiga bu mashina 800 ot kuchiga chiqib qolgan. Ya'ni Brabus nima qilgan bu mashinada? Brabus o'zi kim? O'shalar haqida ozgina informatsiya bermoqchiman. Brabus taxminan o'sha 77-yildan beri ishlab kelayotgan kompaniya. Ular faqat tuning qilishadi, ya'ni mashinalarni kuchaytirishadi. Qanaqa qilib kuchaytirishadi desanglar, kompyuter orqali kuchaytirsa ham bo'ladi, lekin kompyuter orqali unaqa ko'p ot kuchiga chiqarish qiyin. Shuning uchun bular nima qiladi? Mashinani hozir motorlarini ko'rsataman. Turbinalarni o'zgartiradi. Tigidagi vihlepniy tizimani polnistiy o'zgartiradi. Bu mashinani faqatgina kuchini kuchaytirish uchun. Endi mashinani kuzovlarida, masalan, bamperlarida juda ham ko'p joylarda karbon fiberlar ishlatadi. Ya'ni vidini borib polni o'zgartirib yuboradi. Diskalarini ko'rdinglar o'zingizlar. Diskalarini ham vobshe boshqacha, o'sha forged alloy diskalar ishlatadi. Salonni polni qo'lda qiladi, bor-ku Brabus. Handmade, ya'ni polni qo'lda tikilgan bo'ladi salonlari Brabus mashinalarini. I Brabus hozirgi kunda asosan Mercedes-Benz i Mercedes-Benzga qarashli bo'lgan Maybach va Smart mashinalarini qotdi. I oldinlar boshqa mashinalarni ham qilgan. Hozirgi kunda Porsche mashinalarini ham o'sha Brabus body kit, ya'ni tuninglar qilib turadi. Lekin asosan shu Mercedes-Benzlarga ishlaydi. Endi sizlarga shunda tushib turib, oldi kapotini ochaylik. Mana bu yomon qulay narsa ekan bor-ku. Odatda gelikdan ozgina chiqib tushishga qiynalardim. Bu mashina baribir pasaytirilgan gelik bo'lganligi uchun unchalik qiyinchilik yo'q. Endi bolalar mashinani motorini ko'ramiz, qanaqa shakldaligini. Mana bu yerda ochilinardi, albatta knopkasi bor, bitta tortsa ruchkasi. Hop. Mana bu turishini qaranglar, agressivligini buni mashinani. Vay. Hop, shundan oldini ochamiz. Bismillah. Xo'p. Mana motorni ko'ryapsizlar. Brabus 800. Karbon fiberlar qilingan. Valla hattoki motor ustida mana bunaqa B ya'ni Brabus chotki logosi. Bu mashina o'sha aytib o'tganimizdek, o'zi odatda G63, ya'ni gelik 588 ot kuchiga ega bo'ladi, lekin bu 800 ot kuchiga chiqarilgan. Endi sekin yopib qo'yaveramiz. Undan oldin qanaqasiga bu mashina 800 ot kuchiga chiqarilgan desanglar, Brabus bunaqa mashinalarni turbinalarini o'zgartiradi. Bu mashinada ikkita katta turbina bor, o'shani yanada kattaroq turbinalarga o'zgartirilgan va albatta vihlepniy tizimani polnistiy o'zgartirgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Vihlepniy tizimasi boshqacharoq. Polnistiy o'zgartirilgan vihlepniy tizimasi. I albatta kompyuterdan ham ta'siri bo'ladi. Shuni orqasida mana shuncha 800 ot kuchiga chiqarilgan mashina.
Endi test drive'ga chiqsak bo'laveradi. Bolalar, obuna bo'lib qo'yinglar. Shuncha promotor bo'yapti, lekin obunachilar kam. Obuna bo'lib qo'yinglar, shunaqa zo'r mashinalarni obzorlarini qilinglar. Вообще bundan keyingi obzor bor, vaqt dahshat obzor. Ya'ni zo'r aktiv ko'rsatinglar, qancha obunachi ko'p bo'lsa, o'shancha ya'ni zo'r mashinalarni olib chiqish imkoniyatimiz bo'ladi. Shuning uchun gazni bosinglar, obuna bo'lishni unutmanglar. Ketdi obzorni davom ettiramiz. Bolalar, o'zi aslida G63 tur litr biturbo 588 ot kuchiga ega. Lekin aynan G800 tur litr biturbo, ya'ni turbinalari kattaroq 1000 Newton metr 800 ot kuchi va maksimal tezligi 280 km/soatiga. I 100 ga cham taxminan 4.1 sekundda chiqadi. Ya'ni hozirgi kundagi eng tez Lamborghini, Ferrari lar ham taxminan 3.5 sekund, 3 sekund atrofida chiqyapti-da. Endi sizlar aytishingiz mumkin, bu 800 ot kuchi bo'lsa, Lamborghini Aventadorlar 770 ot kuchi, ya'ni bu Lamborghini'dan ham tezmi deyishingiz mumkin? Yo'q, unaqa emas. Bu mashinada aerodinamikasi vobshe yo'q, chatoq. Ya'ni mashina korobkaga o'xshaydi. Unaqa havoni kesa olmaydi. I vazni vobshe og'ir. Taxminan oddiy gelik 2600, ya'ni 2.5 tonna bo'lsa, bu undan taxminan 100 kg yengilroq xolos. Lekin mashinani tortishi, ya'ni uchuradi. O'zi test drive'ga chiqib ketyapmiz. Sizlarga qanaqadir mashinalar kerak bo'lsa, shunaqa luxury, sportivni yoki qanaqadir sanoqli ishlab chiqarilgan mashinalar, bilib qo'y, qanaqadir mashinalar kerak bo'lsa, bemalol Seven Luxury'ga murojaat qilsanglar bo'ladi. Mana bunaqa ajoyib mashinalarni sizlarga kerak bo'lsa, Moskvaga kerak bo'lsa, O'zbekistonga dastavkasini ham qilib berishadi. Ya'ni bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi, juda ham ishonchli odamlar. Eng muhimi, bozorda yo'q, narxlarda qilib berishayotgan. Vallohi mana keldik, test drive'ga olib chiqdik. Qaraylar buni. Vay vay vay. Vay, istovsizlarmi? Istovsizlarmi? Shunaqa agressiv mashina bo'ladimi? Kay beryapti bor ovozi. Mana kapotini qaranglar. Kapotda ham Brabus yozuvi bor ekan. Bolalar, ukaxonni reaksiyasini ko'ramiz. Mashinani bosishiga. Vashe mashina. Bu baqirishini qaranglar, devorim. Voy ta yo. Shunaqa ham agressiv mashina bo'ladimi? Norozi bo'lib qolamiz. Bismillah. Keyin endi Mercedes haydamaganlar bilmasligi mumkin, bu narsani aytib qo'yib, mana ruchnoyi mana bo'ldi Mercedes qo'lida. Hop. Qani bismillah, yana bitta bosamiz. Bolalar, bu mashinaga to'g'risi 10 dan 10 ball berish kerak.
bu maşinani haydaganda buni qanaqadir agar minusi bo'lsa, minusi ham ko'rinmaydi. E bu maşinani narxi hozirgi kunda $500,000. Ya'ni kimga shunaqa mashinalar qiziq bo'lsa, bemalol Seven Luxury'ga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Eng chotki mashinalarni qilib berishadi sizlarga. 10-10 bal mashinaga. Nechchi bal berasiz, ukam? 10. 10 mi? 12. Eshitdinglar, ya? Yana shunaqa qiziq obzorlar ko'rish xohlasanglar, menga obuna bo'lishni unutmanglar. Короче, aktiv zo'rni ko'rsatsanglar, vabshe dahshatlarni olib chiqamiz. I buni G900 ham bor hali, bu G800, ya'ni 800 ot kuchi, buni 900 ot kuchiga ega bo'lgani ham bor. Uni ham olib chiqamiz, avvalo. Xudo xolisi. Rahmat hammalarga. Paddeshkan yorvoringlar. Vabshe jinnilarni olib chiqamiz bunaqa mashinalar inshaalloh.